Alaykum, do'stlar. Sizlar bilan Firdavs Uz kanali bo'ldi. Bu kanal hali YouTube'da yangi, birinchi video ana shu bo'lyapti. Men hali YouTube'da yangiman, shu uchun sizlardan like, obuna, поддержка kutib qolaman. Bu video shunaqa chiqishi mumkin. Sizlardan zo'r bo'ladi degan umiddaman. Xo'sh, video uzun bo'lmasdan boshlaylik. Bu video Minecraft vaqti bilan 4-5 kun davom etib qo'yadi. Davom etib qoladi, eslatib qo'yaman. Xo'sh, qani bo'lmasa boshladik. Hozir yomg'irli havo bo'lyapti. Shuning uchun biz hozir taxta izlaymiz. Yomg'ir yog'gan payt menimcha zombilar o'lmasa kerak, ha? Skeletlar. Qani o'lindimi? Bizda 14 ta toshimiz bor. Nima qilishni bilmaymiz lekin. Daraxt ham bor. Hozir eshitiblar menimcha. Xo'sh, birinchi navbatda hozir men o'zimga toshli kirka yasab olishim kerak. 14 ta toshim bor-ku mana. Yetsa kerak. Demak, kerak. Hozir yomg'irli havoda agar ertagacha yomg'ir tinsa, erta yaxshi video bo'ladi degan umiddaman. Ikki. Nima qilmoqchi bo'ldim? Yana bor bularga. Endi quruqlikdan mana-ku. Ana bu hayot bilan qo'laylik inson muqchaga. Bizga yo'q. Kartoshka. Kartoshkani bilasan, zombi go'shti, baliq keyinroq ham pishiradi. Mana bu kerak. Bularni mana bu yoqqa solib qo'yay. Yo'q, bu kerak hozir. Bu kerak emas, bu kerak emas. Bu ham bo'ladi. Chiqaveramiz. Ha, короче. Mana bundan-chi. Ha, bu daraxt ha, ekancha. Mana bunday qilib 14 ta qilamiz. Yana 12 ta mana. Xo'sh, endi qurollarga kelsak, bitta qilich, bitta kirka, bitta bu va bitta o'roq. Bo'lsa kerak, endi bitta qo'l o'zimizga ham tosh ham 53 ta ekan tosh. Tosh 53 ta ekan. Shu bilan yo'q yoramiz. Baliqqa. Xo'sh, endi bilan bular yo'q, bular hozir kerak. Tosh kerak emas. Mana bu kerak emas. Mana bu yerdan hozir baliqni olsak, tez bo'l. Demak, ana bu yerda pishiramiz. Bo'ladimi? Yo'q. Mana bu cho'pchalardan olsa bo'ladi-ku. Buni ham qilib qo'yaylik, yo'q qo'yamiz. U bitta taxji.